جمشید حمیدجانوف اندجان ولایتدن تشریف بیرگن 11 یاشده اوزبیک ملی قوشقلارنی سیویب تینلایدی و اورگانادی Ozgina qochirimlik menda endi yoshiga nisbatan juda ham chiroyli, yaxshi mahorat bilan ijro etildi va albatta siz uchun ha. Yashang. Mani javobim ha. Go'zal ijro bo'ldi. Meni javobim ham ha. Katta rahmat. Bundan keyingi bosqichlarda ham sizga omad tilaymiz. Javobim ha. Qalay Jamshidbek? Yaxshi. Siz kechirmalaringiz qanaqa bo'ldi qo'shiq aytayotganingizda? Hayajon. Hayajon bo'ldi? To'g'risini ayting, Andijonda sizni kimlar qo'llab-quvvatlayapti hozir? O'rtoqlarim, ota-onam. Biz bu yerda eshitdik, bizga hammasi yoqdi, ma'qul keldi, do'stlaringiz ham sizni qo'llab-quvvatlashdi. Biz hammamiz siz tomondamiz, omad tilaymiz sizga. Rahmat.